Ey, bu yoqqa qara. Mana shu jigarni ol. Ol, ol. Ol dedim senga. Bosh ustiga, qozi janoblari. Qo'limdan kelmayapti. Qo'limdan kelmayapti. Voz kecha olmayapsan. G'ururingni sindira olmayapsan. Ustozning har bir gapini qabul etyapman, tushunyapman. Ammo men bir qoziman. Eplolmayapman. Shu ishni qilishing shart. Kibr g'ururni o'ldirish uchun ham qilishing kerak. Halovat topish, taslim bo'lish uchun qilishing kerak. Axir qilaman deb ustozimizga so'z bergansan. Qutulishning bitta yo'li bor. U ham bo'lsa taslim bo'lmoq. Shubhasiz va taraddudsiz taslim bo'lmoq. Jigarchi keldi. Jigarchi, jigar bor.